Savol: Naskini ustidan masx tortsa bo'ladimi? Naskini ustidan masx tortsa bo'ladimi? Bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Bu narsani ba'zi bir odamlar noto'g'ri tushuncha orqalidan chiqarishgan bizning mazhabni e'tiboridan. Hadis-i sharifda javrobga masx tortish to'g'risida bor, javrob degan narsaga. Endi uni o'sha javrob qaysi desa, mana shu hozirgi oyog'imiz ko'rinib turgan paypoqimiz aytishyapti. Aql bilan o'ylab ko'raylik, shu paypoqlar qachon chiqdi? 1500 yil oldin bormidi shu paypoq? Yo'q, yaqinda chiqdi axir. Yaqinda ham biz men o'zim ham paytava o'raganman etik kiyib. Jo katta odam emasman men yosh ma'nosida. Paypoq yaqinda chiqdi. Bu yaqinda chiqqan narsani 1500 yil oldin aytilgan hadisdagi narsa shu deyish umuman to'g'ri kelmaydi axir. Shuning uchun men o'sha hadis va hayotni tarix kitobida yozdim. Eski lug'at kitoblaridan qarab, Sahihul Jawhariydan boshqadan o'sha javrob degan so'z nima deganini bahs chiqdi. O'sha vaqtdagi 1500 yil oldin javrob deb nimaga aytishardi desa, bizni tushunishimiz uchun hozirgi kundagi ruslarning piymasi, valinka deyishadi-yu. Kigizni urib-urib qatirib, oyoq kiyimi qilishib olgan. Ana shu o'shunga to'g'ri kelar ekan. Mana shu gap. Shuning uchun paypoqqa mas tortishni bizning mazhabda joiz emas deyiladi. Mana bu paypoqqa. U haliga nimada kelgan, u boshqa narsa. Agar o'shunaqa bo'lsa, tortaversin, marhaba.